Bu video 10 milyon marta ko'rilishi kerak. 10 milyon kamida. Messi zo'rmi, Cristiano Ronaldo zo'rmi degan savolga bir umrga nuqta qo'yamiz. Hech qachon esingizdan chiqmaydigan bo'ladi. Demak, Cristiano Ronaldo yoki Messi qaysi biri? Bu savolga javob berish uchun bizga birinchi navbatda Cristiano Ronaldoning prime davrlaridan ikkita mavsumi kerak bo'ladi. 2008-yilgi Manchester United'dagi davrlari va 2017-yilgi Real Madriddagi mavsumi. Ikkita mavsum, 118 ta o'yin, 88 ta gol, 24 ta assist, 112 gol plus pas natijasi Cristiano Ronaldoda. Ana endi Lionel Messini faqatgina bitta 2012-yildagi mavsumini olamiz. Messida 91 ta gol, 24 ta assist, gol plus pas 115. Ana endi eng yomonini aytaman, bir umr esingizdan chiqmaydi dedim-a. Mana shu natijaga Lionel Messi, ya'ni ikkita prime davrlaridagi Cristiano Ronaldoni qo'shgandagi natijaga bir o'zi mana shu ikkita prime Ronaldodan 49 ta o'yin kam maydonga tushib erishgan. Savol: agar bitta Messi ikkita prime Ronaldoni o'yinlari soniga teng o'yinlarda maydonga tushganda nima bo'lardi? Bu degani bundan keyin Cristiano Ronaldoni muxlislarga yuborib qo'yinglar. Cristiano Ronaldoni Messi bilan taqqoslash uchun bir emas, ikki emas, 4 ta Ronaldo kerak bo'ladi.